esimda xato bilan yozardik har bir so'zni maktab payti do'stlarim bilan ko'chada shomgacha shunchaki daydeb yillar o'tganini sezilmasdan manzil sareltadi vaqt hech kimni ayamasdan beshafqat qaritadi bulutlar tarqadi mana keldi bahor qushlar sayradi kimlarni topishtirib va kimlarni ayradi kecha o'qigan qizlarga bugun boshpana salon chunki endi maktab xayr katta hayotga salom unutilgan sinfdoshlar hatto gruppadoshlaram va har kim o'z haqida qayg'urishlar endi boshlanar va qani bolalik do'stlaring bitta xabar biz tugadik yangi notanishlar sanga yaqinroq aka ukadek eski hayotimdan balki hayolim bo'lsa ham videoga saqlab qo'yganman va misini topshirishda tan olaman kam bo'lardi ukiada skrinshot qilishni faqat man bilardim esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishi ko'rardik darsdan qochganlarni kalta yiyishi so'rardik har xil bahonalar uyga javob berishin o'qituvchini mot qilardik o'zaro kelishib oltinchi soatiga deyarli taqolmasdim hatto och qolganimda bufetdan qarzga doni bosib sinf rahbarimizni nimalardir qilib ko'ndir kim birinchi borsa davat qilib qo'yardi kontur onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab bi interes va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga no balki hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik kim sigaret cheksa san tez o'lasan deb kulardik hech qanaqa telegram biz anketa to'ldirardik vaqti kelsa o'qituvchini ham kuldirib yaxshiroq skameyka bizga begona divan anketachi qizni topsam anketalarni so'rayman esimda kundalikni hamma yashirgan o'sha paytlar bitta mard topilmaguncha bir birimizni ayblab kachka degan saytlar esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar beg'bor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardi keski havo rang sovet marshrutkalarda zebra ruchkalarda звонок qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi iorqilishlar unutilmas ay bo'gandi ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayb bo'gandi statuslar qo'yish uchun ordigan sayt bo'lardi toki aql kirganida hamma yurak mayb bo'lgandisiz o'tgan yangi yilni yangi yil deb tanimasdi yugurib o'tardik svetoforla sekund sanamasdi qad ko'targan daraxtlarni negadir tekizlagandi esgi yomon xabarida sani oying izlagandi nligini his qilgandik getada zolikni esimda sariq ellik so'mlikni balki hozir gapiramiz yoshlarga qarigandek jaloliddin berdini tangadan tanigandek yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar bemazadir agar taqqoslasam hatto gazvadalar bemazadir karona faqat oria donodan tinglagandir rep nimaligini biz черный бумерdan bilgandik har bir uyda bitta dvd va bitta jinip vifi paydo bo'lganda o'qigan edik vifi zagrузka sekin to'lardi har bir domda ko'ngli ochiq rus babulyalar bo'lardi Ko'rlarda seriallar qo'ni qo'shninikida qish sanatasiga aqan ayollar panikada balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q yo'q faqatki biz bilamiz kimligini milisiyo telefonda e'lon o'yin yutolmasdi hech ham bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq jeki chan uz ota yo'l avtobuslar juda yeah. ham kam bo'lardi bilan doim o'ynashardik bizga tuyularmidi yoki rostdan to'q yashardik uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashardik chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik baquayo spring suvini avtoritet deb bilgandik avtoritet telefon oltmish uch nol nol bo'lgan bizda eng zo'r standart faqat hojiboy bo'lgan bu kunlarim ham o'tib ketadi xuddi oq qora kino nutilamiz goyo unutilganidek damino axir hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading shu ham odin va kuzatgan fasllar almashishin tomosha qilgan va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan va balki paytlar ham keladi uyg'onib erta azon qariganda tengdoshingni izlaganidek sarson biz o'sha avlod bolalikdan srazi qarigan va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan va bizni eng sevimli o'yinimiz bekim macho bo'lgan bizni bolalik valyutamiz bu nakleyka bo'lgan is ito yuz raqamini va boshqa dvorlarga borgan edik raqib oqtarib lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan beg'bor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardi keski havo rang sovet marshrutkalarda zebra ruchkalardan vaнок qutqarardi esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi izhor qilishlar unutilmas hay bo'gandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi, statuslar qo'yish uchun degan sayt bo'lardi toki aql kirganida hamma yurak mayb bo'lgandi